Ruchka oling, qalam oling, yozib qo'ying katta harflar bilan. Say I don't need no reason just to get it fired up. You give me that feeling when you leave me tied up. You can Yugurganda bog'langan insoningiz yo'qda. Bitta yugurgandami? Prezentatsiyamda bir foyda bo'lib, bir foyda bo'lmagan odamlar bor, yonida ishlagan odamlar bir foyda bo'lib, bir foyda bo'lmagan odamlar bor. Sababi hech kimga bog'langan joyim yo'q. Xizmatini qilgan qilsin, bo'lmasam до свидания. Bilasizmi, eng muhim, ruchka oling, qalam oling, yozib qo'ying katta harflar bilan: ilohiy jinoyat qilamiz biz. O'zidagi yo'q xislatlar odamlarni bizni ko'zimizga yaxshi ko'rinib qolsa, подхалимчилик qilib, pa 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 qilib qolsa, bir marta yaxshilarni ko'rib ko'tarishni boshlaymizu. Olloh undan keyin aytadida: "Man unga bermaganman, ko'rmaganda san ko'rdingmi?" deydida. "Voy, shu odamni san ko'tarding, o'shani balosini o'zing yeb qo'ya qol", deydida. Shuni balosini, shuni problemasini biz boshimizda chekamizda, ko'ramiz. Olloh yuqtirmagan, Olloh bermagan xislati yo'q odamga trener bo'ladimi, shoir bo'ladimi, o'yinchi bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, yoningda yurib, ko'p yurib, birdan hali endi qilib o'zidan yasab oladiyu. Bir tiyinga qimmat odamlar man uchun hech nima qilmadi, o'zini manfaati uchun mani ismimni oqlab o'tishga harakat qiladi. Vaholanki ism hech narsa bermaydi. Ilohiy kuchlarga aralashib qo'ygan odamlar ham mani qilgan xatoyimni qilmanglar. Alloh hammaga nima xislat bergan, nima fazilat bergan va unga nima kerakligini o'zi biladi, o'zi beraveradi. Kerak bo'lsa aralashmanglar. Biz esa sportda davom etamiz.